Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sorunum var idi. Ustaz. Kana bismillah. Namazdan keyin zikirler yani Kur'an okuşta şu kandı amel duvar şu vakta ben bakıyorsunuz. Otuz değil mi sizde? Muhammed Ali. Muhammed Ali ha? hop namozdan keyin qur'on o'qish namozdan keyin zikrlar qilish to'g'risida alohida turli xil vaziyatlarda hadislar kelgan sahih rivoyatlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kambag'al jamoadan bir guruh kelib so'rashadi ey allohni rasuli jannatdagi maqomlardan orqada qolib ketyapmiz hamma maqomlarni boylar olib qo'yyapti deyishadi shunda payg'ambarimiz nimaga desalar biz ham namoz o'qiymiz boylar ham o'qiydi biz ham ro'za tutamiz boylar ham tutadi lekin biz zakot berolmaymiz ehson qilolmaymiz boylar zakot ehson xayriyalar bilan darajasi oshib ketdi deb shikoyat qilishgan nabiy alayhissalotu vassalomning sahobalaridagi ijtimoiy ongni qarang nimaga musobaqa qilishyapti musobaqa şey ibodatga jannatdagi maqomlarga shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sizlarga bir e, narsa o'rgatib qo'yaman agar shuni qilib yursanglar jannatda shuni qilib yurgan odamlarga ki hech kim teng bo'lolmaydi deganlar illo buni qilgan odam sizlar bilan teng bo'ladi nima deganda de payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har namozdan keyin subhanalloh o'ttiz uch marta alhamdulillah o'ttiz uch marta allohu akbar o'ttiz uch marta aytishni e, buyurganlar bundan xursand bo'lib kambag'allar ketadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak og'izlaridan chiqqan kalima e, yashin tezligida tarqardi bu gap boylarga ham yetib bordi ular ham bu gapni eshitib ular ham bunga amal qilishni boshladi namozdan keyin maktuba deyilgan farzdan keyin deydi lekin sunnatlar ham maktubani to'ldiruvchisi sifatida qabul qilinadi o'sha besh vaqt namozdan keyingi amal bu kambag'allar yana kelishadi kelishib aytishadiki anavi aytgan tavsiyangizni biz qilib yurgan edik bu gap boylarga yetib borib ular ham bu ishni qilishni boshladi yana ular jannatda bizdan o'tib ketyaptiku deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamika ve dedilar endi bu ollohni fazli olloh uni xohlaganiga beradi olloh beradi ollohu yo'ti olloh beradi va ana qosimun deganlar man taqsim qilaman xolos deganlar hatto ilmni ham hatto bu fazilatni ham olloh beradi demak boylik agar olloh va rasulini roziligini topishga saplanadigan bo'lsa eng katta maqomlarni qo'lga kiritadigan imkoniyat shu bilan birga boylik birodarlar jahannamning eng tubi qa'riga tushib ketishlik uchun ham xatarli imkoniyat bo'lib qoladi shuning uchun inson o'z holiga shukr qilish kerak namozdan keyingi zikrlar to'g'risida bu hadislar vorid sobit boshqa bir hadisda Nabi nabiy alayhissalotu vassalom oyatal kursi haqida zikr qilganlar kimda kim maktuba kim, farz namozlaridan keyin oyatal kursiyni o'qib yursa uning jannatga kirishiga to'siq o'lim deganlar ya'ni o'lishi bilan jannatga kiradi degan. bu ham qur'onni o'qishligiga bunga o'xshagan hadislarda endi ıı, bizni diyorlar bizni yurtlarda e'tibor bersangiz bu narsalar jamoaviy qilinadi bugun tana qilayotgan bizni millatimiz ichida namozlardan keyin bu ishlarni qilayotganlarga tana toshini otayotganlar o'sha jamoaviy zikrlarni bidat deyishyapti biroz jon bormi gaplarida desa biroz jon bor to'g'ri o'shanga o'xshagan aynan payg'ambar alayhissalom jamoat bo'lib qilinglar demaganlar lekin bu jamoat bo'lib qilayotgan odamlarning ishi ham bidat deb devoradigan darajadagi gap emas nimaga chunki u ta'lim ma'nosi bor nabiy alayhissalotu vassalomdan yana bir hadis bor u hadisda e, payg'ambar alayhissalotu vassalom farz namozini o'qiganlaridan keyin o'ng tomonlari bilan o'girilib jamoaga qarardilar mana shuni yaxshi ko'rgani uchun sahobalar payg'ambar alayhissalotu vassalomning orqasidan saf turilsa o'ng taraflariga turishni ma'qul ko'rishardi nimaga yuzlari birinchi shularga tushishligini e, maqsad qilib keyin shu o'girilib odamlarga qaraganda ta'lim berardilar dars o'tardilar ba'zi masalalarni aytardilar savol berardilar ba'zan topishmoq aytardilar topishmoq deganda masalan qishin yozin o'zgarmaydigan daraxt a mo'minga o'xshaydi kabi shunga o'xshagan suhbatlarni qilardilar endi bizni millat o'sha hadislarning umumiy ma'nosi umumiy maqsadini jamlab hammaga buni o'rgatdi qadimdan hamma hadis o'qishlikka kitob qur'on o'qishlikka imkoniyati yo'q madrasa ko'rishga imkoniyati yo'q dehqon bor tijoratchi bor hunarmand bor o'qituvchi bor hamma o'zining maslagi bilan yurgan lekin payg'ambar alayhissalotu vassalomning bashoratlaridagi savobga musharraf bo'lish uchun imomni oldiga kelib namoz o'qigandan keyin o'shandan bahramand bo'lsin deyishgan bu juda katta fazilat juda katta fayz barakot bo'lgan odamlar bizni millatda bu xuddi namozga o'xshatib qo'ygan xuddi o'sha namozdan keyin E, zikrlarni qilmasa namoz o'qimagandek tasavvur bo'lib qolgan odamlarda asli e, zarur ishi bo'lsa ketaveradi lekin zarur ishi bo'lmasa buni qilsin jamoat bo'lib qilsin hamma bilan duo qilsin masalan istishon namozida jamoaviy duo bormidi bor imom duo qiladi omin deydi qo'lni ko'tarib qolganlar omin deydi bormi bor buni namozdan keyin qilish yaxshimi yaxshi edi bu fazilat edi bu fazilatni bidat deb islom ummatini birligiga xizmat qilayotgan bunga o'xshagan amallarni e, noloyiq shariatga zid deyishlik to'g'ri emas bu sayoz odamlarning gapi sayoz tushunchadagi to'g'rirog'i arab o'lkalarida bunga o'xshagan odat yo'q o'sha odat ədət yo'q odatni bizdagi bor odatga sig'dira olmagani uchun bidat deb oladi yo'q bidat emas asosi bor tagi bor bidat nima desa bidat o'zidan oldin dalili bo'lmagan amalga aytiladi o'zidan oldin dalili yo'q qilyapsiz dindan deb qilyapsiz nima bo'lyapti bidat bo'lyapti lekin bu ishlarni dalili bor orqasida uchta hadis keldi hozir uchta hadisni jamlamasi bor o'sha şey, yig'ilishligi yo'q deyapti ba'zilar yo'q bor yig'ilish ham bor yig'ilib umumiy ma'noda jamoat bo'lib duo qilish bor bor axir o'shaning uchun buni e, aslida ular bilan tortishmaslik kerak lekin biz buni amal qilish ma'nosida amal qilib boraverishimiz kerak tushunarlimi <laughs>